so'yadi-yu mana shu kafelanikini. O'shanda birov aytdiki, shu apparatda so'yilgan bo'lsa ham bo'ladi deydi. Birov aytyapti, yo'q, hammasi shu alohida bismillah Alloh akbar so'yilgan bo'lish kerak. Deydi, hozirincha ko'p-ku tovuq. Qanaqa bo'ladi buni hukmi? O'zi jonliqlarni so'yish masalasini shariat alohida asoslarni ustiga qurgan. Chunki jonni bergan Alloh taolo uni olishlikda o'zini ismini zikr qilinishligini talab qilgan. O'sha masalada ulamolar har qanday jonzot bismillah bilan so'yilmasa halol bo'lmaydi degan. Demak, bismillah bilan so'yilish kerak. Endi bunda bismillah bilan so'yilish shaxsni o'zini, ya'ni qo'lida ushlab o'sha kesadigan pichoqqa o'xshagan narsa bilan so'yishligini aytiladi. Endi hozir bugungi kunda apparatlar chiqib ketdi. Apparat ko'p tovuqlarni so'yish kerak. O'shanga tovuqni ham apparatda so'yishlikka hozir ko'pchilik ko'p tovuq bo'lgan uchun apparat bilan so'yamiz, deyapti. Lekin shariatga ko'ra ulamolarni aksari aytadiki, yo'q, tovuqni qo'l bilan so'yish kerak. Uni apparatda so'yishlik, apparatni yoqayotganda bismillah aytishlik kifoya qilmaydi. Shayx Taqiy Usmoniy hafizahullohni Buxus degan kitoblari bor. Shunda buni batafsil yoritganlar va o'tda umumiy xulosa, o'sha apparatga ketadigan pulni o'rniga ishchilarni jalb qilish kerak. Masalan, 10 ta odam 1 minutda yoki nechta ham tovuqni so'yadi. Apparatni o'rniga o'sha ishchi ta'minlash kerak va o'sha orqali tovuqni so'ydirish kerak. O'shanda to'g'ri bo'ladi. Bu juda nozik masala, yeydigan narsamiz. Shuning uchun yeydigan narsani haloliga e'tibor qaratish kerak. Ha, yaxshi bo'ldi, bilib olganim. Birovdan ham so'rab qoldim. Kechan bo'lib qoldi, bir ovqatlanamiz-da. Mayli. Mana mana nugam tovuq qiladi. Ha. Bundan xabaringiz yo'qmi, tovuqlar qanaqa? Bor, bor, xabarim bor, bu luk. Qanisha? Yaxshi odamlar ochgan, ha, buni tovuqlariga e'tibor qaratishadi. Men ham kirib turaman. Yaxshi, shotga kiramizmi? Kiramiz, bir tovuq yeymi bo'lmasa? Bo'ldi. Xudo xolasi. Juda yaxshi sifatli ham qiladi. Chiroyli ham, ya'ni e'tibor qaratishadi, pokiza. Tovuqlarni ishonchli joydan bismillah bilan so'ydirib olishadi. Apparatda so'yilmaydi bularning tovuqlari. Bir mazza qilamiz unda. Xudo xolasi. Bismillah. O'zi bunga o'xshagan kompaniyalar bizda, bizning O'zbekistonda yangi anaqa bozor. Buni rivojlantirish kerak. Buni dunyo brendiga olib chiqish kerak. Ya'ni sifat yaxshi, faqat bunga e'tibor qaratish kerak. Yaxshi, ya'ni moliyaviy dastak bo'lish kerak orqasidan. Buni butun dunyoga olib chiqib, boshqa katta-katta kompaniyalarga raqobatchi qilib shakllantirsa bo'ladi. Buni hozir sifatlarini ham ko'rasiz. O'zi o'sha jonli narsalarni, ya'ni jonini olish masalasi Alloh taolo Qur'oni Karimda Allohning ismi bilan so'yishlik shartini qo'ygan. Ya'ni jon bergan zot Alloh taolomi? Jonini olishda Allohning ismi bilan olinadi. Shunda halol bo'ladi. Jon bergan zotni ismi bilan olmasa, ya'ni harom o'lgan hisoblanadi, yeb olmaydi musulmonlarga bu. Shuning uchun bu masalalarga musulmonlar jiddiy e'tibor qaratish kerak. Nabiy sallallohu alayhi vasallam o'sha ya'ni jonliqni so'yishdagi shart-sharoitlarni musulmonlarga o'rgatganlar, ta'lim berganlar. Islom ummati tarix bo'lmaganida o'zini yeydigan go'shtini ta'minlagan. Jamiyat o'laroq musulmonlarga o'sha halol go'shtni qanday yetkazish kerak? Qanday qilib bu musulmonlarni halol go'sht bilan ta'minlash kerak? Buni ya'ni o'ylagan tashvishini qilgan, muammoni yechgan. O'sha muammo mana bugungi kunda yangi dolzarb muammolardan. Tovuq ehtiyoj ko'p, mana yangi bunaqa kompaniyalar ochilyapti, ko'p tovuq ishlatiladi. Kuniga qancha tovuq so'yiladi. O'shani Yevropa madaniyatida apparatda so'yib, ular shu ehtiyoj borligi uchun apparatda so'yib tarqatib yuboryapti. Musulmonlarga endi savol tug'iladi. Apparatda so'ygan tovuqning go'shti halolmi? Apparatda so'yilgan
canlıqını göçdə halal mı degen yenge məsələ bu. Bunu ulamalar yani örgənib çıxışıb, əksər ulamalar bunu caiz məhz deydi. Aparatda soyulsa caiz məhz. Bazılar aytıyabdı hazır, aparatda uşa püskünü bası yetkəndə Bismillahi Allah-u Akbar deyib bassa, qagənini soyulsa caiz bola uğradı deyibdi. Bunge ulamalar kelişməydi, bu doğru məhz. Çünki şunaqa qayda var, məsələn deyirik, bir qoyunu ikkələmiz soymaqçımız. Bıçağını ikkələmiz üçləgən bulsak, əgər ikkələmiz Bismillah Allah-u Akbarını əytməsək, qoy haram bolədi. Bıçağını qaysı qol üçləgən bulsa, uşa qoy soy işləyik ərək. Əgər o qol soymasə, başqa yani, üçləgən qollı egəsi Bismillahını əytməsə, o halal bu meydi. Şunun üçün bunu qatdıq etibarı var, uşa Taqi Usmoniyni bu xusdagan kitoblari bor, shunda batafsil aytganlar, e'tibor qaratish kerak. Ya'ni qo'lda so'yish kerak, apparatda so'ygan joiz emas.